juda katta o'zgarishlarga uchradi. Tadqiqotchilar uchun vosita sifatida boshlangan narsa, kundalik hayotimizning ajralmas qismiga aylandi. Biz uni muloqot, o'yin kulgi, ish va boshqa ko'p narsalar uchun ishlatamiz. Biroq bu keng tarqalgan foydalanish bilan birga maxfiylik va xavfsizlik haqida tobora ko'proq savotirlar paydo bo'lmoqda. İnternette sayr qilar ekanmiz, online faoliyatimiz raqamli izlar qoldiradi. Bu izlar korporatsiyalar, hukumatlar ve zararlı şahslar kabi turli şahslar tomonidan kuzatilishi ve ulardan foydalanilishi mumkin. Şahsi malumotlarımız, browser odatlarımız ve online aloqalarımız bugungi raqamli dunyoda qimmatli tovarlardır. Kuzatuv teknologiyaları ve malumotlarni toplash amaliyotining tobora rivojlanib borishi shaxsiy hayotimiz uchun jiddiy tahdid tug'diradi. Dunyo bo'ylab hukumatlar ko'pincha milliy xavfsizlik nomi ostida, ammo shaxsiy erkinliklar hisobiga qattiqroq internet qoidalarini joriy qilmoqdalar. Ushbu rivojlanayotgan raqamli dunyoda shaxsiy hayotimiz va xavfsizligimizni himoya qilish juda muhim. İnternette anonim ve xavfsiz tarzda harakat qilishimizga imkon beradigan vositalarga bo'lgan ehtiyoj hech qachon bunchalik katta bo'lmagan. Tor, yani The Onion Router qisqartması, ushbu raqamli davrda maxfiylik ve xavfsizlik mayokkasi sifatida ajralib turadi. Bu browser, o'zining noyob texnologiyasi bilan foydalanuvchilarga internetda anonimlikni ta'minlashda yordam beradi. Oddiy web browserlardan farklı olarak, Tor sizning anonimligingizni himoya qilish va internetda erkin va xavfsiz sayr qilishingizga imkon berish uchun maxsus ishlab chiqilgan. Bu ayniqsa, senzura va kuzatuvdan qochishni istaganlar uchun muhimdir. Tor o'zining asosiy vazifasi sifatida internet trafikingizni butun dunyo bo'ylab ko'ngillilar tomonidan boshqariladigan relaylar tarmog'i orqali yo'naltirish orqali anonimlashtiradigan bepul va ochiq kodli dasturiy ta'minotdir. Bu relaylar tarmog'i foydalanuvchilarning ma'lumotlarini himoya qilishda muhim rol o'ynaydi. Tor tarmog'i sifatida tanilgan bu murakkab tarmoq sizning IP manzilingizni niqoblaydi va bu sizning online faoliyatingizni kuzatishni yoki joylashuvingizni aniqlashni juda qiyinlashtiradi. Bu, ayniqsa, maxfiylikni saqlashni istaganlar uchun juda muhimdir. Qurilmangiz va tashrif buyurayotgan website o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ulanish o'rnatadigan odatiy browserlardan farklı olarak, Tor sizning aloqangizni bir nechta relaylar orqali uzatadi. Bu, sizning ma'lumotlaringizni himoya qilishda va kuzatuvdan qochishda yordam beradi. Har bir relay faqat kontaktlar zanjirining oldingi va keyingi relaysini biladi. Bu sizning ma'lumotlaringiz o'tadigan yo'lni samarali ravishda yashiradi va anonimligingizni himoya qiladi. Bu sizning online faoliyatingizni yanada xavfsiz qiladi. Online maxfiylik va xavfsizlikka bo'lgan bu o'ziga xos yondashuv. Torni boshqa browserlardan ajratib turadi va uni raqamli izlarini himoya qilish va internetda so'z erkinligi huquqidan foydalanishni istagan shaxslar uchun bebaho vositaga aylantiradi. Tor, shuningdek, jurnalistlar, faollar va maxfiylikni qadrlaydigan har bir kishi uchun muhim vositadir. Torning yıldızları 1990 yıllarning o'rtalariga internet kuzatuvi haqidagi savotirlar paydo bo'la boshlagan davrga borib taqaladi. Online maxfiylikni kuchaytirish zarurligini anglagan Amerika Qo'shma Shtatlari dengiz tadqiqotlari laboratoriyasi anonim aloqa tizimini ishlab chiqishga qaratilgan loyihani boshladi. Bu kashshof sa'y-harakatlar Tor qurilgan poydevor bo'lgan Onion Routing loyihasining yaratilishiga olib keldi. Dastlabki maqsad AQSh razvedka agentliklari va harbiy xizmatchilarining aloqalarini himoya qilish. Ularning online faoliyatining maxfiy va kuzatib bo'lmaydigan bo'lishini ta'minlash edi. Vaqt o'tishi bilan ushbu texnologiyaning shaxslarga imkoniyat berish va so'z erkinligini rivojlantirish salohiyati tobora aniqroq bo'ldi. 2000 yillarning boshlarida loyiha ommaviy domenga o'tdi va bu biz bugun bilgan Tor browserining rivojlanishiga yo'l ochdi. Online maxfiylik va xavfsizlikni rivojlantirishga bag'ishlangan notijorat tashkilot bo'lgan Tor loyihasi Torni ishlab chiqish va tarqatishni nazorat qilish uchun tashkil etilgan. Bugungi kunda Tor butun dunyo bo'ylab ishlab chiquvchilar, tadqiqotchilar va ko'ngillilarning jonli hamjamiyati tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan global tashabbusdir. 4. bo'lim. Torning asosiy funksiyalari, maxfiylik va anonimlik. Tor o'zining mohiyatida ikkita asosiy funksiyani ta'minlash uchun mo'ljallangan: maxfiylik va anonimlik.
Bu asosiy tamoyillar bir-biri bilan chambarchasboglik va torning foydalanuvchilarga imkoniyat berish va ularning online erkinliklarini himoya qilish qobiliyatining asosini tashkil etadi. Tor kontekstida, maxfiylik shaxsiy ma'lumotlaringiz va online faoliyatingizni ruxsatsiz kirish, kuzatish yoki nazoratdan himoya qilishni anglatadi. Tordan foydalanganda browser tarixingiz, qidiruv so'rovlaringiz va online aloqalaringiz maxfiy bo'lib qoladi va ularni sizga osongina bog'lab bo'lmaydi. Anonimlik esa shaxsingiz va joylashuvingizni yashirishga qaratilgan. Tor buni sizning IP manzilingizni niqoblash orqali amalga oshiradi. Bu sizni internetda anonim qiladi. Bu web-saytlar sizning jismoniy joylashuvingizni aniqlay olmasligini yoki online harakatlaringizni kuzata olmasligini anglatadi. Bu ikkita asosiy funksiya birgalikda ishlaydi va siz senzura, kuzatuv yoki katagonlardan korkmasdan erkin ko'rib chiqishingiz, muloqot qilishingiz va o'zingizni ifoda etishingiz mumkin bo'lgan xavfsiz va maxfiy online muhit yaratadi. 5. bölüm maxfiylik kalgoni, xavfsizlik qo'riqchisi. Bugungi raqamli dunyoda torning ahamiyatini ortiqcha baholab bo'lmaydi. U nafaqat shaxsiy ma'lumotlaringizni himoya qiladi, balki sizga erkin va xavfsiz internetdan foydalanish imkonini ham beradi. İnternet maxfiyligi va xavfsizligi haqidagi xavotirlar kuchayib borayotgan bir paytda, tor shaxslar, jurnalistlar, faollar va online mavjudligini himoya qilishni istagan har bir kishi uchun muhim vosita bo'lib xizmat qiladi. Bu vosita ularga o'z fikrlarini erkin ifoda etish imkonini beradi. Katagon rejimlarida ishlaydigan jurnalistlar va faollar uchun tor ularga manbalar bilan xavfsiz aloqa qilish, maxfiy ma'lumotlarni nashr etish va qasos olish qo'rquvisiz tashkilotlar bilan ishlash imkonini beradigan hayot chizigini taqdim etadi. Bu ularning ishini davom ettirish uchun zarur bo'lgan himoyani ta'minlaydi. Shaxslarini niqoblash va aloqalarini shifrlash orqali tor ularga muhim masalalar haqida xabar berish va hokimiyatni javobgarlikka tortish imkonini beradi. Bu ularning xavfsizligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi. Pustak pozlar va ta'qiblarga uchragan shaxslar o'z hikoyalarini baham ko'rish, nohaqlikni fosh qilish va o'zlari yoki atrofdagilarning xavfsizligiga xavf tugdirmasdan qo'llab-quvvatlash tarmoqlari bilan bog'lanish uchun torga tayanadilar. Bu ularga o'z ovozlarini eshittirish imkonini beradi. Torning senzuralarni chetlab o'tish qobiliyati ularga aks holda bostiradigan ma'lumotlarga kirish va ularni baham ko'rish imkonini beradi. Bu esa ularga erkin axborot olish imkoniyatini beradi. Oddiy foydalanuvchilar uchun tor kuzatuv, ma'lumotlarning buzilishi va online kuzatishdan himoya qilishning muhim qatlamini taqdim etadi. Bu ularning shaxsiy ma'lumotlarini himoya qilishda katta yordam beradi. Online xarid qilsangiz ham, maxfiy ma'lumotlarga kirsangiz ham, yoki shunchaki internetda sayr qilsangiz ham, tor maxfiyligingizni himoya qilishga yordam beradi va online faoliyatingiz maxfiy bo'lib qolishini ta'minlaydi. Bu sizning internet tajribangizni xavfsiz va tirjam qiladi. 6. bölüm torning ikki tomonlama tabiati, qonuniy va noqonuniy foydalanish. Har qanday vosita singari tordan ham qonuniy va noqonuniy maqsadlarda foydalanish mumkin. Bu ikki tomonlama foydalanish uning kuchli va zaif tomonlarini ochib beradi. Uning asosiy maqsadi foydalanuvchilarga imkoniyat berish va ularning online erkinliklarini himoya qilish bo'lsa-da, u qonuniy kulrang zonalarda mavjud bo'lgan yoki mutlaqo noqonuniy faoliyat bilan aloqasi uchun ham e'tiborni tortdi. Bu esa uning murakkabligini yanada oshiradi. Bir tomondan tor jurnalistlar, faollar, inson huquqlari himoyachileri va katagon rejimlarida yashaydigan shaxslar uchun ajralmas vositadir. Ular uchun bu vosita hayotiy ahamiyatga ega. Bu ularga xavfsiz aloqa qilish, senzura qilingan ma'lumotlarga kirish va qasos olish qo'rquvisiz tashkilotlar bilan ishlash imkonini beradi. Bu imkoniyatlar ularning ishini davom ettirishda katta yordam beradi. Ushbu kontekstlarda tor so'z erkinligini himoya qilish, inson huquqlarini rivojlantirish va hokimiyatni javobgarlikka tortishda muhim rol o'ynaydi. Bu esa uning ijobiy tomonlarini ko'rsatadi. Boshqa tomondan torning anonimlik xususiyatlari noqonuniy faoliyat bilan shug'ullanadigan shaxslar va guruhlarni ham o'ziga jalb qildi. Bu esa uning salbiy tomonlarini o'qib beradi. Jurnalistlar va faollarni himoya qiladigan xuddi shu xususiyatlardan giyohvand moddalar savdosi, kiberjinoyat va noqonuniy kontentni tarqatish kabi jinoiy maqsadlarda ham foydalanish mumkin. Bu esa uning murakkabligini yanada oshiradi. Bu ikkilikni tan olish va har qanday texnologiya singari
Torning ozidan yaksi yoki yomon emasligini tusunish muhimdir. Uning ta'siri asosan foydalanuvchilarning niyatlariga bog'liq. Uning ta'siri ko'p jihatdan foydalanuvchilarning niyatlariga bog'liq. Bu esa uning murakkabligini yanada oshiradi. Keyinchilik maxfiylik va xavfsizlikka bo'lgan ehtiyojni bunday kuchli vositalardan noto'g'ri foydalanishning oldini olish mas'uliyati bilan muvozanatlashdadir. Bu esa uning murakkabligini yanada oshiradi.